charchab qolmayapsanmi onasi Yo, rahmat vo'y ikkita er xotin tez tez ishlalaring <laughs> gap sotmasdan bo'ldi ho'po xo'jayin xotin ozgincha kirib dam olb olin bu ishdan ancha charchab qoldim hap bo'ladidas nima bo'ldi xotin tinchlikmi oyna artyotgandim oyog'im qayib yiqilib tushdim bo'pti yur unda do'xtirga olib borib ko'rsatib kelan onasi do'xtori bilan gaplashdim oyog'ing ozginach qayib ketdi kirgandan qo'rqmaganman oldingdaman manga shu kerakmidi ko'zingga qarab yursang bo'lmasmdida sani shuncha ishlarim qolib ketdi payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallam aytadilar bir inson qiyomat kunida to'rtta narsa haqida so'ralmasdan turib o'rnidan jilmaydi qadamlari bo'rtta narsa haqida so'raladi javob bergandan keyin jiladi yo u yoqqa yo bu yoqqa nima edi ular diqqat qilaylik umrini nimaga sarf qildi umri haqida so'raladi shu savolni har bittamiz o'zimizga berishimiz kerak nimada deb yashayapmiz bola chaqa noto'g'ri bu bola chaqa deb yashash kerak emas olloh deb yashash kerak shunda bola chaqaga qaraganiniz ibodatga o'tadi shunda ham bolaga qaraysiz chaqani topasiz baribir qilasiz lekin maqsad ollohni roziligi ollohni diydori ollohni jomonini ko'raman deb yashayotgan bo'lsangiz uni yo'lida qilingan barcha amallar ibodat bola topganingiz ham ibodat boqqaningiz ham ibodat tijorat qilib pul topganingiz ham ibodat umrini nimaga sarf qilib yuribdi odamlar bir kursiga yetish uchun bir mansabga yetish uchun nimaga sarflayapmiz umrimizni musulmonlar ko'zimizni katta ochaylik o'zi bizni vaqtimizdan boshqa hech qanaqa bir sarmoyamiz dasmoyamiz yo'q bizni aborotimizda faqat vaqt bor ikkinchisi an jasadihi jasadini nima bilan baloladi nima bilan qaritdi nima bilan soch soqolini oqartirdi nima bilan belini egdi bola chaqa debmi orzu havas debmi odamlarga men ham yetaman odamlardan kam bo'lmayman degan maqsad bilan ishlab belini qaritdimi va ishonavolinglar agarchi olloh deb yashasa bir inson ja ko'p ishlab pul topib bolishi ham shart emas payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam fotima onamiz roziyallohu anhoda aliga nikohlab berganda bir yarim ikki kilo xurmo bilan to'y o'tkazib yuborgan kimimizni qizimiz fotimai zahrodan ustun kimimizni kuyovimiz yoki o'g'limiz alii abitolib karramall vaqadan baland shu kishilarni to'yichi bir yarim ikki kilo xurmo bilan o'tavergan yana kvartirada o'tirishgan jasadimizni nima bilan isrof qilib yuribmiz nima bilan qaratyapmiz javob berb bilib qo'yinglar qiyomat kunida jasadimiz o'zimizdan so'raydi meni qiynaganmi deydi moli haqida so'raladi qayerdan topdi qayerga qayerga haloldan topayotgandirsiz e lekin halolga ketyaptimi yo isrofga ketyaptimi haromga demayman chunki alhamdulillah aroq ichmaysiz yoki boshqa ish qilmaysiz isirofga ketmayaptimi fihi. <laughs> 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 ilmi haqida so'raladi nima amal qildi ilmida pulni qayerdan topganimizga javob beramiz ekan yani bitta ilm qayerga sarf qilganimizga ham javob beramiz yana bitta il ilim. mana ilmli bo'ldik hammamiz endi shu ilmimizga amal qilamizmi yo'qmi "Kullukum ro'in ayg'ambarimizlayhi vasalam Matnni o'qimayman vaqtdan ozgina tejaylik har bittanglar boshliqsizlar va qo'l ostingdagilar haqida javob berasizlar insonlarga amir bo'lib turgan kishi raiyat haqida allohni oldida javob beradi erkak kishi boshliq oilada xotini bola chaqasi haqida javob beradi ayol kishi qo'l ostidagi erini mulki va farzandlarini ustida boshliq eridan keyin hamda mana shular haqida javob beradi hamda har bitta qul o'zining sayidini molida javobgar oladi mana misol bir davlatman odamni do'konida yollangan odam o'tirib kassada savdo qilyapti sotuvchi haligi odam savdo qiladi sotgan molini kechki payt hisobini beradi yoki bir oyda bir hisobini beradi endi haligi o'ziniki bo'lmagan mulkni ustida o'tirgan omonatdor savdogar bir oshnasiga yarim narxiga berib beryuordi qarindosh kirdidi bekorga berib yubordi endi отчет счет bo'layotgan paytda xo'jayin qani deydi qani deydi kechib deydiolke qo'limizga kelgan molu dunyomi farzandmi mansabmi qo'l ostimizda nima bor mana shular haqida alloh taolo siz bilan bizdan hisob kitob so'raydi akalar xotinga qanaqa muomala qilganligimizni olloh so'raydi so'kkanmizmi nohaq urganmizmi zulm qilganmizmi toqat ko'tarmayisga buyurganmizmi islomiy muomala qilganmizmi namozni o'qi deb targ'ib qilganmizmi toqatni ko'tarmaydigan narsani buyurmaganmizmi akalar xotinlar erkaklarni yelkasiga qo'yilgan ollohning omonati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hajjatul vadoda oxirgi marta xutbasiga mana shunday bir ma'uzani aytayotgan paytda ayollar haqida payg'ambarimiz qattiq vasiyat qilgan xotinlarga qilgan muomalamizdan ollohni oldida javobgar bo'lamiz farzandlarni yedirib ichirib kiydir ruhini ham tarba qilaylik katta bo'lganda ollohda yashaydigan bandalardan bo'lsin javob beramiz farzandlarni ustida inson qo'l ostidagilarga javobgar qiyomatda mana shu imtihonda imt imt mana shu savol ham bo'ladi